Hammaga assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Moskvadamiz, avtovokzaldamiz, aziz vatandoshlar. Moskva Chimkent, Moskva Toshkent avtobuslarimiz Moskvadan chiqib ketmoqda avtovokzaldan tushadi. Aziz vatandoshlar, ekranlarga ishonch raqamlarini qo'yamiz, murojaat qilinglar. Mana aziz vatandoshlarimiz, xudo xohlasa, chimkentlik aka ukalarimiz va toshkentlik aziz vatandoshlarimiz, xudo xohlasa, yo'lga chiqib ketyapti aka ukalar. Murojaat qilaverasizlar, aziz vatandoshlar. Moskvadamiz, avtovokzaldamiz, aka ukalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, aka ukalar. Брат, sen qo'li. Hozir, aka, bir minut, men video qilayotgandim, jon aka. Akalar, Rossiya, O'zbekiston nomerlarini qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar, aka ukalar. Xudo xohlasa, mana vatandoshlarimiz yo'lga chiqib ketmoqda, aka ukalar. Moskvadamiz, avtovokzalda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, aka ukalar.